Xullas yetishmovchiligimiz ko'p. Masalan, hozir uyda chiroy yo'q. Yo'q. Pul to'lanmagan. Ertaga gazga ham to'lash kerak bo'ladi. O'xshi kelsak, yebichi gapirmasa ham bo'ladi. Shunaqa. Oyim minutiga 100 ta xonim pishirsalar ham, bir o'zlari shuncha pul topishlari burgani do'ppis bor degandek gap. Oldizga ish so'rab keldim. Mardikorlik qilgani. Faqat pulni oldindan bersangiz iltimos. Man hammasiga chidayman. Osmonda uchib yurgandan ko'ra ruxsat bersangiz hozir ish boshlasam. Chidayman. Kuşlar içimden, düşümden uçmuş, yani derinden derin.